inson quvvatni qayerdan oladi? Siz uxlayotgan vaqtingizda o'zingizni yuragingizni urishini yoki o'pkangizni nafas olishini nazorat qilasizmi? Yo'q, albatta. Bu bizni tanamizdagi Allohning ne'mati, ruh nazorat qilayotgan bo'ladi. Ruh esa doimiy ravishda Allohdan quvvat olib turadi. Ilohiy quvvat. Bu quvvat bizga baxtli yashash uchun, g'oyalar yaratish uchun, muvaffaqiyatli inson bo'lish uchun va borliqqa yaxshilik qilish uchun beriladigan quvvatdir. Lekin bu quvvatning kamayib ketishi, ya'ni energiyasi past odam ekan deymiz, dangasa ekan deymiz, omadsiz ekan deymiz. Mana shu quvvatning pasayib ketishi natijasida shunaqa holatga tushadi. Buni sababi esa inson o'zida minus quvvatni ko'paytiradi. Ya'ni g'azab, nafrat, jahl, xudbinlik, ikkiyuzlamachilik va shu kabi yomon hislatlar insonda ko'payib ketsa, bu odamni quvvati kamayadi. Ya'ni plus quvvati, ilohiy quvvatini minus quvvatga aylantirib yuborgan bo'ladi. Va buning uchun Allohning oldida javob beradi. Ya'ni bu ishlar gunoh ishlar hisoblanadi.